Assalomu alaykum xonimlar va janoblar, kanalimizning aziz mehmonlari. Agarda kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, qizil podpisatsiya tugmachasini bosib obuna bo'lishni unutmang. Bugungi dasturlarimizda O'zbekistonda doktorning beparvoligi sababli ona va bola qurbon bo'ldi. Turkiyada aholiga niqob sotish taqiqlanadi. Alisher Usmonov kasalligini davolash uchun 26,5 milliard ajratdi. O'zbekiston san'atkori xavfli vabodan vafot etdi. Qozog'istonda fohishalik qilayotgan o'zbek qizlari qo'lga olindi. Xorijdagi vatanga qaytish niyatida bo'lgan o'zbekistonliklar vatanga qaytariladi. Chet elda o'zbek fuqarolari xavfli kasallikdan vafot etdi. Endi shular haqida batafsil. 9 ta xorijiy davlatlarda bo'lib turgan 23 nafar O'zbekiston fuqarosida xavfli kasallik aniqlangan. Ularning 3 nafari vafot etgan. Bu haqida Tashqi ishlar vazirligi axborot xizmati rahbari Avazbek Hojimetov 7-aprel kuni bo'lib o'tgan brifingda ma'lum qildi. Qayd etilishicha, xorijiy davlatlarda O'zbekiston fuqarolari orasida ham xavfli kasallik yuqtirib olish holatlari kuzatilmoqda. Ayni paytda quyidagi mamlakatlarda bo'lib turgan o'zbekistonliklarda xavfli kasallik aniqlangan. Birinchi, Avstraliyada 1 nafar, ikkinchi, Armanistonda 1 nafar, uchinchi, Amerikada 10 nafar, to'rtinchi, Birlashgan Arab Amirliklarida 1 nafar, beshinchi, Janubiy Koreyada 1 nafar, oltinchi, Pokistonda 5 nafar, yettinchi, Rossiyada 1 nafar, sakkizinchi, Tailandda 1 nafar, to'qqizinchi, Qozog'istonda 2 nafar o'zbekistonlik fuqarosida xavfli kasallik aniqlangan. Vazirlikning so'zlariga ko'ra, O'zbekistonning diplomatik vakolatxonalari ushbu fuqarolar va ularning yaqinlari bilan doimiy aloqada bo'lib turibdi va zaruriy konsullik huquqiy yordamlarini ko'rsatmoqda. Avvalroq Nyu-Yorkda 2 nafar o'zbekistonlik fuqaro xavfli kasallikdan vafot etganligi haqida xabar berilgan edi. 6-aprel kuni Turkiya prezidenti Rajab Toyyib Erdo'g'on mamlakatda xavfli kasallikka qarshi kurashish doirasida amalga oshirilayotgan yangi chora-tadbirlar haqida ma'lumot berdi deb xabar bermoqda TASS. Mahalliy hukumat Edevlet partiyasi yoki RTT saytining pochtasiga tegishli so'rovni yuborganidan so'ng fuqarolarimizga tibbiy niqobni bepul yetkazib berishni boshladik. Niqoblarni sotish taqiqlanadi, deydi prezident. Bundan tashqari, Erdo'g'onning so'zlariga ko'ra, Istanbul yaqinida xavfli kasallik bilan kasallanganlar uchun 2 ta maxsus gospital quriladi. Otaturk nomidagi aeroport hamda Sanjektepa hududida 2 ta yuqumli kasalliklar shifoxonasi quriladi. Qurilish ishlari 45 kundan so'ng yakunlanadi va xalq uchun xizmat qiladi, deydi prezident. Avvalroq Turkiya xavfli kasallikka qarshi vaksinani hayvonlarda muvaffaqiyatli sinovdan o'tkazilganligi haqida xabar bergan edi. Qozog'istonning Turkiston viloyatida qizlarning fohishalik bilan shug'ullanishi uchun sharoit yaratib berayotgan sauna kompaniyasi aniqlandi deb xabar bermoqda Tengri News. Kriminalniy politsiya boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbiri davomida ma'lum bir mablag' evaziga mijozlar uchun fohishalik xizmatini taqdim etish bilan shug'ullanib kelgan gumonlanuvchi muassasa egasi qo'lga olindi. Tergovchilar pullarni ashyoviy dalil sifatida qo'lga olgan, deyiladi xabarda. Shuningdek, politsiyachilar 6 nafar fohishani ham qo'lga olgan bo'lib, ular O'zbekiston fuqarosi bo'lib chiqqan. Ayni vaqtda ushbu holat yuzasidan sudgacha tergov harakatlari olib borilmoqda. Avvalroq Toshkentda masajchilik niqobi ostida fohishalik bilan shug'ullanayotgan ayollar qo'lga olinganligi haqida xabar berilgan edi. Sog'liqni saqlash vaziri xavfli kasallik qayd etilgan bemorlar bo'yicha qo'shimcha ma'lumotlarni berdi. Ma'lum qilinishicha, ayni paytda xavfli kasallik aniqlangan, ya'ni xavfli kasallikka chalingan bemorlarning soni 194 nafarni tashkil etib, Toshkent shahrida davolanmoqda. Shuningdek, yana 10 ta hududda yuqumli kasalliklarga ixtisoslashtirilgan shifoxonalarda ham bemorlar davolanmoqda. Ayni vaqtda eng ko'p zararlanish holati bo'yicha Buxoro viloyati qayd etilgan bo'lib, Buxoroda 84 nafar bemor bor. Ushbu viloyatda so'nggi kunlarda bemorlar soni keskin o'sishi kuzatilgan. 6-aprel kuni bemorlar soni 19 nafar edi. Buxoro viloyatida 84 nafar, Farg'ona viloyatida 70 nafar, Andijonda 61 nafar, Namangan viloyatida 51 nafar, Xorazmda 18 nafar, Qoraqalpog'iston Respublikasida 16 nafar, Qashqadaryo viloyatida 6 nafar, Navoiy viloyatida 2 nafar, Samarqand viloyatida 1 nafar, Jizzax viloyatida 1 nafar bemorlar bor. Ayni paytda xavfli kasallik qayd etilish holati bo'yicha 504 kishini tashkil etmoqda. Bemorlarning 212 nafari erkak, 292 nafari ayol kishidir. Shu vaqtgacha 30 ta bemor sog'aygan, 2 kishi vafot etgan. Bemorlar yoshi 1 yoshdan 9 yoshgacha bo'lgan bemorlar 20 nafar,
10 yoshdan 19 yoshgacha bo'lgan bemorlar 29 nafar, 20-29 yoshgacha bo'lgan bemorlar 84 nafar, 30-39 yoshgacha bo'lgan bemorlar 132 nafar, 40-49 yoshgacha bo'lgan bemorlar 137 nafar, 50-59 yoshgacha bemorlar 72 nafar, 60-69 yoshgacha bo'lgan bemorlar 22 nafar, 70-79 yoshgacha bo'lgan bemorlar 7 nafar, 80 yoshda yuqtirib olgan bemorlarning soni 1 nafarni tashkil etmoqda. Bosh prokuratura Farg'ona viloyati Yozyovon tumani tibbiyot birlashmasining tug'ruq bo'limida 33 yoshli homilador ayolning vafot etganligi haqida Mening yurtim telekanali markaziy studio ko'rsatuvida efirga berilgan va ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video yuzasidan rasmiy ma'lumot berdi. Aniqlanishicha, tumandagi Qator mahallasida yashovchi 33 yoshli ayol tug'ruq paytida 39 haftalik homilasi bilan vafot etgan. Holat bo'yicha qator tergov harakatlarini o'tkazmasdan turib, qonuniy to'xtamga kelish imkoniyati yo'qligi sababli Jinoyat kodeksining 116-moddasi kasb yuzasidan o'z vazifalarini lozim darajada bajarmaslik bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Shuningdek, Sog'liqni saqlash vazirligining tegishli buyrug'i asosida Yozyovon tumani tibbiyot birlashmasida xizmat tekshiruvi boshlangan. Tekshiruv harakatlari davom ettirilmoqda. Natija bo'yicha ma'lumot beriladi, deyiladi Bosh prokuratura axborotida. Avvalroq Nyu-York shahrida O'zbekiston fuqarosi xavfli kasallikdan vafot etganligi haqida xabar berilgan edi. AQShda xavfli kasallikdan vafot etgan o'zbekistonlik xonanda Rustam Samarqandiy Hoji Muhammedov bo'lib chiqdi. Bu haqida jurnalist Karim Bahriyev ma'lum qildi. Alloh rahmat qilsin. Bu oqshom AQShda xavfli kasallikdan vafot etgan Rustam Hoji Muhammadiyev Qurbon o'lam qo'shig'ini uni ilk bor aytgan bobomiz Hoji Abdulazizdan keyin eng yuksak ovozda ayta olgan qo'shiqchi edi, deya yozib qoldirgan Bahriyev. O'zbekistonning nufuzini chet elda ko'tarib yurgan xonandamizning oila a'zolariga o'z kanalimiz nomidan hamdardligimizni bildiramiz. Rossiyalik milliarder Alisher Usmonovga tegishli MTS Holding aksiyadorlik kompaniyasi Rossiya hududida xavfli kasallik tarqalishiga qarshi kurash uchun 2 million rubl, 26,5 milliard dollar ajratishga qaror qildi. Bu haqida Kommersant xabar bermoqda. Ma'lum qilinishicha, mazkur mablag' xavfli kasallik mamlakat hududiga kirib kelishi va tarqalishining oldini olish bo'yicha tezkor shtab ehtiyoji uchun beg'araz taqdim etildi. Qayd etilishicha, mablag'ning birinchi navbatda tibbiyot xodimlari va ko'ngillilar uchun himoya vositalari sotib olish, ularni transport vositasi bilan ta'minlash, shuningdek, tibbiyot xodimlari va xavfli kasallikdan zararlanganlarga yordam ko'rsatish va ularni davolash ishlariga band bo'layotganlarga moddiy yordam ko'rsatish uchun yo'naltirish rejalashtirilgan. Xodimlar tomonidan qo'shimcha qilinishicha, so'nggi hafta davomida xavfli kasallikka qarshi kurashish uchun uning nazorati ostida bo'lgan kompaniya va xoldinglarning resurs va kuchlari jalb qilingan. Xorijiy davlatlarda bo'lib turgan va vatanga qaytish istagini bildirayotgan O'zbekiston fuqarolarining ro'yxati tuzilib, u muntazam yangilanmoqda. Bu haqida Tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi Avazbek Hojimatov 7-aprel kuni o'tkazilgan brifingda ma'lum qildi. Tashqi ishlar vazirligi vakilining so'zlariga ko'ra, yangi charter reyslarni tashkil etish masalasi ko'rib chiqilmoqda. Qayd etilishicha, xorijdan vatanga qaytish istagini bildirayotgan fuqarolar ro'yxati tuzilib, u muntazam yangilanmoqda. Charter reyslarini tashkil etish masalasini ko'rib chiqish uchun Respublika maxsus komissiyasi vakolatli vazirliklar va idoralarga kiritilgan. Avazbek Hojimatovning aytishicha, hozirda mamlakatda xorijlik mutaxassis sifatida Janubiy Koreyadan taklif etilgan shifokorlar faoliyat ko'rsatmoqda. U 29-mart kuni, ya'ni aviareyslarni to'xtatish to'g'risidagi qaror chiqishidan avval O'zbekistonga kirib kelgan. Shuningdek, Xitoy va Janubiy Koreyadan boshqa mutaxassislarni taklif etish bo'yicha muzokaralar davom ettirilmoqda, deyiladi xabarda. Sog'liqni saqlash vaziri Alisher Shodmonov xavfli kasallik qayd etilgan fuqarolarning doimiy yashash manzillari bo'yicha hududlar kesishmalarida kasallanish holatlarini e'lon qildi. Unga ko'ra 147 nafar fuqaro Toshkent shahridan bo'lsa, 71 nafar fuqaro Andijon viloyatidan, 42 nafar kasallangan bemor Namangan viloyatidan ekanligini aytib o'tgan. 29 nafar bemor Toshkent viloyatidan, 24 nafar bemor Farg'ona viloyatidan, 21 nafar bemor Samarqand viloyatidan, Qashqadaryolik bemorlarning soni 17 nafarni tashkil etmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasida doimiy istiqomat qiluvchi 11 nafar fuqaroda xavfli kasallik qayd etilgan. Buxoro viloyatidan 8 nafar, Navoiy va Surxondaryo viloyatidan 5 nafar, Sirdaryo va Xorazm viloyatlaridan 4 nafar xavfli kasallik aniqlangan bemor qayd etilgan. 2 nafar bemor Jizzax viloyatida doimiy istiqomat qiladi. Ushbu ro'yxat bemorlarning doimiy yashash manzillari bo'yicha tuzilgan. Avvalroq Sog'liqni saqlash vaziri Alisher Shodmonov Toshkent viloyatida yashovchi xavfli kasallikka chalingan
aniqlangan shaxs o'zida kasallik belgilari bo'la turib, jamoat joylariga borib 52 kishiga kasallik yuqtirganini aytib o'tgan edi. Keyinroq Sog'liqni saqlash vazirligining ushbu so'zlari anglashilmovchiligi ekanligi haqida ma'lumot berilgan.